Ommaviy ovqatdan zaharlanish holatlarining oldini olish maqsadida Mirobod tumanida joylashgan taniqli fast food tarmoqlarining birida kuchaytirilgan reyd tadbiri o'tkazildi. Tekshiruv jarayonida obyekt sanitariya talablariga javob bermasligi, ayrim mahsulotlar iste'molga yaroqsiz ekanligi, qayta qizdirib ishlatilgan yog' mahsulotlari o'z vaqtida olib ketilmaganligi va chiqindilar to'lib yotgani aniqlandi. Hozirgi lavhamiz shu haqida. Iste'mol qilinadigan mahsulotlar va pol artish uchun mo'ljallangan jihozlar hammasi bir joyda. Ovqatlanish uchun bu yerga kirgan har bir xo'randaning ishtahasi ochilishi o'rniga bu joylarni ko'rgandan so'ng bo'g'ilishi aniq. Yog'larni qayta ishlatilgani yetmaganidek, mana shunday holatda shu yerda saqlanyapti. Chiqindilar ham yig'ilib yotgani achinarli. Aytishimiz joizki, aynan obyektda nazorat tadbirlari davomida oziq-ovqat mahsulotlarini saqlashda mahsulot qo'shnichiligiga rioya etilmagan holda xom va pishgan mahsulotlarning bir joyda aralash holda saqlanayotgani, undan tashqari qayta ishlatilgan o'sha yog' mahsulotlari o'z vaqtida olib chiqilmaganligi va foydalanilayotganligi, undan tashqari tozalash vositalari hamda oziq-ovqat mahsulotlarining ham bir joyda saqlanayotganligi ma'lum bo'ldi. Qanchadir muddatdan beri tozalanmagan joylar sanitariya epidemiologiya xodimlari kelgandan so'ng tozalashni boshlandi. Bundan tashqari xodimlar sanitariya gigiyena o'quv kurslarida tahsil olmagani kabi bir qator kamchiliklar ham aniqlandi. Qayd etish joizki, aynan ushbu obyektda faoliyat yuritilayotgan har bir xonaning sanitariya qoidalariga ko'ra alohidalanmaganligi aniqlandi. Korxona rahbariga ushbu kamchiliklarni zudlik bilan bartaraf etish bo'yicha tushuntirish hamda qat'iy ogohlantirish berilishi bilan bir qatorda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Ushbu holatni hozirdan oldi olinmaganida balki bundan ham og'irroq vaziyat kuzatilishi mumkin edi. Mazkur tadbir ommaviy zaharlanishni oldini olish maqsadida Toshkent shahar sanitariya epidemiologiya boshqarmasining Mirobod tuman bo'limi tomonidan biznes ombudsman bilan kelishilgan holda o'tkazildi. Davudxon G'ulomjonov, Jamshid Ibrohimov, Ovoza informatsion dastur uchun Toshkent.